yo'q bu narsa kim xohlardi dunyoda iymoningni berasan dunyodagi hamma xohlagan narsani beraman desa qaysi mo'min xohlardi shu narsani odamlarga zulm qilayotgan haqlarini yeyotgan, tuhmat qilayotgan bo'xton qilayotganlar ham o'ladi zulm ko'rgan sabr qilgan savob umid qilgan kishilar ham o'ladi lekin alloh taoloni huzuriga borganda kim yutuqda bo'ladi dunyo hayoti vaqtincha adunyo fajal o degan rasululloh dunyo bir soatlik umr bor yo'q ana shu bir soatni ibodatga aylantirdilarde rasulloh kim o'lmaydi kim o'lmaydi mahzum bo'lma axir qora bulutlarning tarqaganini qorong'i tunni yorishganini shamollarni to'xtaganini ko'rmaganmisan Inshaalloh mashaqqatlaring rohatga hayoting yoru'likka kelajaging ne'matga to'lib boradi Inshaalloh. mahzum bo'lma agar oldingda chora qolmasa yo'llar berkilib umidsizlik bostirib kelsa yo Alloh degan. mahzum bo'lma agar musibat baxtsizlik havotir kelsa yo Alloh degan mahzum bo'lma agar keng dunyo tor bo'lib ketgan bo'lsa ishlar og'irlashsa yo ya Alloh deb nido qilgin mahzum bo'lma agar oldingda ishlar yo'q bo'lsa, yo Alloh deb nido qilgin odam boshiga qiyin kun tushsa tashvish bostirib kelsa o'zini u tesh urib ko'radi bu t ko'radi undan yordam so'rab ko'radi bundan pul so'rab ko'radi unga dardini aytib ko'radi bunga shikoyat qilib ko'radida oxirida nima deydi olloh endi o'zing borsan endi qachon oxirida siz olloh deng mushkulingizni olloh kimni qo'li bilan qanaqa qilib hal qilib uni kim biladi chunki unga saharlarda hojatlarni so'rab qo'llar cho'ziladi qalblar uning marhamatidan umid qiladi uning ismini aytib ko'ngillar taskin topadi ruhlar orom boladi asablar tinchlanadi uning ismini qalbingdan aytgin ishonib unga duo iltijo qilgin uning rahmatidan umid qil u duolaringni eshitib turganiga va albatta ijobat qilishliga ishoni shunda agar shunday so'rasak nima bo'ladi omonlik xotirjamlik farovonlik to'kin sochillik quvvat izzat yordam lutf inoyat ehson keladi alloh taoloa faqat shunga loyiq kerak yo olloh bedor ko'zlarga xotirjamlik uyqusini omonlikni bergin iztirobga tushgan qalblarga taskin va halovat bergin ularga yengillik va yaqin